Hammaga assalomu alaykum. Juma aksiyamiz endi Qo'qon mehmonxonasi tagidagi filialimizda. Shunaqangi katta холодильник imiz, 12 oyga 796 ming so'mdan sotilgan холодильник imiz juma aksiyasida 544 ming so'mdan bo'lib to'lashga, deyarli o'z narxida xarid qilishingiz mumkin. Sifatli va chiroyli bo'lgan avtomat kir yuvish mashinamiz Avalon kompaniyasidan 6 kilolik 787 ming so'mdan sotilgan kir mashinamizni endi 538 ming so'mdan 12 oyga deyarli o'z narxida bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Elektr energiyasi va suv tejashni xohlovchi mijozlarimiz uchun полуавтомат kir yuvish mashinalari ham endilikda juma aksiyamizda 187 ming so'mdan bo'lgan narxi endi 127 ming so'mdan 12 oyga o'z narxida bo'lib to'lashga olishingiz mumkin. 43 talik ekranlari ko'rsatishlari HD bo'lgan Artel televizorlarimiz 12 oyga atigi 296 ming so'mdan. Aytgancha, eski narxi 433 ming so'mdan edi. Ushbu juma aksiyamiz har juma hamma filialimizda amal qiladi. Do'konlarimizga tashrif buyuring va o'z mahsulotingizni arzon narxlarda qo'lga kiriting.